Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Tayba kanalımızga hoş geldinglar. Tayba kanalımız har xil sabablar tufayli arab tili va diniy ilmlardan mahrum qilayotgan Uyg'ur o'quvchilarga qulaylik va cheklimasiz sharoit hozirlash maqsadida davrimizdagi cheklimasiz o'quv turi bo'lgan tor yuzidagi yiroqdan ilib berilgan tunji tor darsxonasi hisoblanadi. Kanalımızda o'tiladigan dars cho'ng jihatdan ikki turga ayrilgan. Birinchi bosqich arab tili bosqichi. Buningda o'tiladigan kitoblar Durusul Lug'atil Arabiyya li g'ayri natiqina biha. Bu 3 qism. Uningdan keyin Al-Muyassar fi ilmus sarf. Bu Shazzal arf fi fannis sarf degan kitob bilan Matnul Bina degan kitobga asoslanib tuzilgan. Uningdan keyin Al-Muyassar fi ilmun nahv. Bu Al-Hidaya fi nahv bilan Jami'ud Durusul Lug'atil Arabiyya degan ikki kitobga asoslanib tuzilgan. Uningdan keyin Al-Muyassar fi ilmul balagha. Bu Balaghatul Vadiha degan kitobga asoslanib tuzilyapti. Uningdan keyin adabiy tarjima darslari. Endi yuqorqi darsliklardan qisqacha o'rnak ko'raylik. Durusul Lug'atil Arabiyya li g'ayri natiqina biha. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalomu alaykum savoqdoshlar, arab tili programmamizga xush keldinglar. Hozir biz Durusul Lug'atil Arabiyya li g'ayri natiqina biha, ya'ni chet elliklar uchun tuzilgan arab tili darsliklari degan kitobni boshlaymiz. Asosliq mazmuni mush hada atrofida bo'ladi. Hada degan nim degan gap? Hada deganimiz Uyg'ur tilimizdagi bu degan gap. Ya'ni yaqindagi ko'z oldimizdagi narsani qanday qilamiz? Ko'rsatamiz. Xo'sh, endi buning bizning Uyg'ur tilimizdagi bu o'xshamaydigan tarafi qaysi deganda, bu faqat erlarni ko'rsatishni ishlatiladi. Tun deb qanday qilmaydi? Qo'sh o'qilmaydi. Ikkinchidan bu ismlar zir qabul qilmaydi. Ya'ni bu ismlarga zir harakat kirmaydi. Hamda 3-qism kitobimizga qaraydigan bo'lsak, kitobimizning 5ida bir-birlik grammatikalik mazmunlar berilgan. Bu grammatikalik mazmunlar 3-qism kitobimizdagi asosli grammatikalik mazmunlar, ya'ni 3-qism kitobning jani hisoblanadi. Tadqiqot olib boradi. Faqat grammatika 3 so'z ustida bo'ladi. O qaysi deganda, masalan, nahv, grammatika birinchidan ism ustida tadqiqot olib boradi. Ikkinchidan fe'l ustida tadqiqot olib boradi. Uchinchidan harf ustida tadqiqot olib boradi. Demak deganimiz o'zi mustaqil bir ma'noni ifodalab beradigan, shu ma'nosida vaqt uqumi bo'lmagan so'zni. Al-Muyassar fi ilmus sarf. Assalomu alaykum savoqdoshlar. Hozir biz ilmus sarf, ya'ni morfologiya ilmi darsligimizda boshlaymiz. Bitimizdagi darsni ixchamlab o'tsak, ilmus sarf sarf ilmi uning tunishtirilishi lug'at jihatdan o'zgartish degan gap. Sarf deganimiz o'zgartish degan gap. Istilohiy ma'nosi ilmun bi usul yu'rafu ahval bunyatil kalima allati laysat bi'arab va la bina. Biz yuqorida uning qilibini qanday qildik? O'rgandik. Fa'ala. Endi bunda qarab baqaylik. Vajada, vajadu, vajada, vajadu, vajadat, vajadata, vajadna. Bundan chiqqan. Demak, yuqoridagi o'lchamlarga tushmasa, bu shunda xilma-xil o'lchamlarda keladi deymiz. Bunda bo'lsa savoqdoshlar, bugungi darsimiz muchada oxirlashdi. Oxirida ko'nikma berilgan, buni sizlar ishlaysizlar. Ko'nikmaning talabi ayyin fi ma ya'ti as-sifatul mushtarak. Al-muyassar fi ilmun nahw. Buning tunishtirishi ta'riful kalima, so'zning tunishtirishi bu arab til grammatikasida lafzun wudi'a li ma'na mufrad. Mufrad ma'noga quyilgan lafz, ya'ni tovush deb. Endi inna va uning turdoshlari bilan bir tunishib chiqsak, inna anna shunda u ta'kidlash uchun biz buni so'zlab qo'ygan, ka'anna tashbih uchun, lakin istidrak ma'mul alif lamdan xoli izofat bilan billah. Ya'ni izofat bilan keladi, lekin alif lamdan xoli keladi. Bu bir xil kelish holati. Masalan, hasanun wajhu abin. Ya da wajhu degan ma'mul alif lamsiz keldi, ammo izofat bilan keldi deymiz. Al izofa ma'mul va tarqilish e'tibori bo'yicha ikki qismga bo'linadi. Birinchisi alamush shaxs. Alamush shaxs degan nima deganda, ma wudi'a li wahidin min afrodil jins. Ya'ni bir turninki bir shaxsiga. Jinsning alamu jins degan nima deganda, alamu jins deganimiz ma wudi'a lil jinsi kullihi. Ya'ni bir turning hammasiga qo'yilgan xos ism. Bir turning hammasiga qo'yilgan xos ism. Masalan, Fir'aun, Xaqon, Qaysar,
aziz deganga o'xshagan. Masalan, Firavun desa, butun Qibtilarga podshoh bo'lgan odamning ismi Firavun bo'ladi. Xoqon desa, turklarga podshoh bo'lgan odamning ismi Xoqon bo'ladi. Al-Muyassar fi ilmul balagha. Bu tuzilish bosqichida va arab tili tarjima darsliklari 10 hadisning tarjima va tahlili va 10 she'rining 10 kuplet she'rining tarjima va tahlili qatorliq darsliklar o'tiladi. Darsimiz 2-oyning 19-kuni, ya'ni dushanba kuni boshlanadi. Arab tilini 0 saviyada o'qimoqchi yoki burun arab tili o'qigan, shuni takror sifatida o'rganmoqchi bo'lgan o'quvchilarning sevimizga qatlashini qizg'in qarshi olamiz. Diqqatinglar, xonalimizda bo'lsin.